بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز دينداشلر، مؤمن مسلمانلر، الله كه حمد و سنالر بولسن كي منه ینگی یل نخم کتب آیلی اکمز. یعنی بو قنده ینگی یل؟ بو خجری 1446 یلدر. اش بو یل بگون اینن 7 ایول 2024 یل 7 ایولده کرب کلده. دیمک 7 ایولدن باشلب بز محرم آیگی کرب کلدیک. محرم آی قنده آی؟ محرم آینین باشلنشه خجری سنعنین برنچی کنه در، یعنی خجری آیلرنین برنچی کنه در. بس خاضر 1446 خجری یلگی کرب کلدیک. محرم آی مسلمانلر تقویمنین برنچی آی در. بو آی الله تعالی اروش قان توکشنه حرام قلگن. زلخجه، زلقاده، محرم، رجب تورت آینین بر بولب اونین 10 کنه، یعنی اشورا کنه علاقه ده فضیلتلرگه ایگه. دیمک بس محرم آیگی کرب کلگن اکمز بو آینین اوزگی ارش فضیلتلار بار. بو آی مسلمان تقویمنین برنچه آی خسابلنده. بونو قنده تشنش ممکن؟ مثلا میلادی یل بار، خجری یل بار. میلادی یل خاضر 2024 یل. میلادی یلنین برنچه آیه ینور آیه. دیمک برنچه ینور آیگی کرگنمزده بس ینگی یلنی نشاللهیمز، یعنی میلادی یلنی نشاللهیمز. لیکن مسلمان تقویم بویچه ایسه، خجری یل بویچه ایسه، من محرم آیه برنچه آی، ینگی یل خسابلنده. بز دیمک 1446 خجری یلگه کرب کلدیک. محرم آینین فضیلتلار جده که، اونین این برنچه فضیلت اشورا کنه در. اشورا قنده کن؟ بو کن حقده رسول الله صلی الله علیه و سلم بو شنده یخش کندر که بو کنده الله بنی اسرائیلنی دشمنلردن قدقرگن. شو باییس موسی علیه السلام بو کنده روزه تتگرلر. من موسیگه کپراق یقم بولشکه حقلی راق من دیدلر. و او کنده روزه تتب آدملرن خم اونین روزه سن تتشکه بویردلر. امام بخاری روایته. دیمک موسی علیه السلام و بنی اسرائیلنی فرعوننین ظلمدن الله تعالی اینن محرم آیه اشراق کنه قدقرگنه کن. اشرا دیگنه اوز اشرا سوزدن آلنگن بولیب 10 کن دیگنه. دیمک محرم آینین 1 کنه دن خساب لگنمزده 10 کن گه بارسک دیمک منشو 10 کن اشرا کنه دیبتالده و اینن منشو کنده موسی علیه السلام و بنی اسرائیلنه الله تعالی فرعوننین ظلمدن قدقرگنه کن. شنین چون موسی علیه السلام اشبو کنده روزه تتگنه کنلر. بز موسی علیه السلام گه رسول الله صلی الله علیه و سلم نین اوزلره و امتلره ینه خم یقن را قصاب لنمز. شنین چون بس خم اشبو کنده روزه تشمز یخشی بوله لکن. رسول الله صلی الله علیه و سلم اشبو یقارده که حدیثلرده منشو کنده روزه تشکه بیرگن اکنلر. بو امام بخاری روایته ده اوز اکسن تاب یابده. اشرا کنده روزه تتش اتکن 1 گناهلرگه کفارات بوله لکن. بو حق ده رسول الله صلی الله علیه و سلم اشرا کننین روزه Allohdan umid qilamanki, 1 oldingi gunohlarga kafforat bo'ladi deganlar. Imom Muslim rivoyati. Bu juda ham katta imkoniyat azizlar. Biz mana shu Muharram oyining 10 kuni, Ashro kuni. Bu milodiy yil bilan hisoblaganimizda 16 iyul, seshanba kunga to'g'ri kelyapti. Aynan mana shu kunda roza tutsak, Alloh taolo o'tgan 1 oldingi gunohlarimizni kechirar ekan. Chunki buni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z hadislarida aytibdilar. Demak biz bu kunni qo'ldan boy bermaylik. Mana Muharram oyiga kirib keldik. 16 iyul kuni Ashro kuni ekan, ushbu kunda albatta roza tutsak maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Yana ushbu Ashro kunining fazilatlaridan biri bor ekanki, biz bu kun yaqinlarimizga kengchilik qilsak, 1 kengchilikka sabab bo'lar ekan. Ya'ni Alloh taolo bizni yil davomida rizqimizni, molimizni kengchilikda qilib qo'yar ekan. Abu Sa'd radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam kim Ashro kuni ahli ayoliga kenglik yaratsa,
Alloh unga yil bo'yi kenglik yaratadi dedilar. Imom Bayhaqiy rivoyati. Sufyon ibn Uyayna rahmatullohi alayh bu hadisni 60 yil tajriba qildim va faqatgina yaxshilik ko'rdim deganlar. Demak, Ashro kuni 10-chi kuni roza tutish bilan birgalikda ahlimizga, yaqinlarimizga, oilamizga kengchilik yaratishimiz kerak ekan. Kengchilik deganda ana shu kun dasturxonimizni boshqa kunlarga nisbatan o'zgacha shukuh bilan kengroq, yanada ko'proq bezatib, noz ne'matlarni ko'paytirgan holda o'z oilamizga kengchilik qilsak, Alloh taolo yil bo'yi dasturxonimizni, rizqimizni mana shunday kengchilikda qilib qo'yar ekan. Axir bu juda ham katta bir mukofot-ku. Biz bu kunni shunday qoldirmaylik. Bu kunda Ashro kunida roza tutaylik va dasturxonimizni kengchilik qilaylik. Boshqa kunlari tug'ilgan kun bor, yangi yil, yana qandaydir bayramlarda dasturxonimizni sochib, keng qilib kutamiz. Lekin dinimiz bizga mana shu kunda kengchilik qilishimizni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z hadislari orqali buyuryaptilar. Bu qanday ham yaxshi imkoniyat. Va mukofoti shu bo'lyaptiki, mana shu kun dasturxonimizni kengchilikda qiladigan bo'lsak, demak, yil bo'yi Alloh taolo bizni rizqimizni, dasturxonimizni mana shunday kengchilikda qilib qo'yar ekan. Biz albatta mana shu ilohiy buyruqqa amal qiladigan bo'lsak, albatta maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Ashro kunini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanday o'tkazardilar? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu kunni o'tkazib yubormaslik uchun qattiq harakat qilardilar. Uning savobiga erishish uchun bu kunning kelishini intiqlik bilan kutardilar. Bu haqda Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Ashro kuni ro'zasini, Ramazon oyi ro'zasini kutib sog'ingandek boshqa kun va oy ro'zasini kutganlarini ko'rmadim. Imom Buxoriy, Imom Muslim rivoyati. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ashro kuni ro'zasini xuddiki Ramazon ro'zasini sog'ingandek sog'inar ekanlar. Demak, Rasulimiz alayhissalom bu kunga qanday e'tibor berayotganlarini ko'ryapsizmi? Bu kunning ro'zasini tutishga qanday ishtiyoqli bo'layotganlarini ko'ryapsizmi? Biz u zotning ummatlari mana shunday harakat qilishimiz kerak ekan. Biz Muharram oyiga kirib keldikmi? Ashro kuni, ya'ni Muharram oyining 10-chi kuni biz roza tutib, ahlimizga kengchilik yaratib, mana shunday e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ashro kuni ro'zasini tutib, odamlarni ham bu kunning ro'zasini tutishga buyurganlarida sahobalar: "Ya Rasululloh, bu kun yahudiy va nasroniylar ulug'laydigan kun-ku" deyishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Alloh xohlasa, kelasi yili 9-chi kuni ham tutamiz" dedilar. Ammo kelasi yili kelmasidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etdilar. Imom Muslim rivoyati. Demak, sahobalar rasulimizga bu yahudiylar va nasroniylarning kuni-ku, ya'ni ular bayram qiladigan kun-ku deyishganda, rasulimiz alayhissalom bizni ulardan ajralgan holda, ya'ni ularga o'xshab qolmaslik uchun aynan Ashro kunini o'zini emas, balki bir kun avval, ya'ni Muharram oyining 9-chi kuni ham roza tutishga ishora berganlar. Ammo o'zlari kelasi yili u kunga yetib bormadilar. Shuning uchun ulamolarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ushbu niyatlarini e'tiboridan Ashro kuniga qo'shib bir kun oldingi yoki bir kun keyingi kunda ham roza tutmoq afzal dedilar. Demak, biz faqat Ashro kunining o'zida emas, balki Muharram oyining 9-chi kuni ham roza tutishimiz kerak bo'ladi va undan so'ng Ashro kuni tutamiz roza va undan yana bir kun keyin Muharram oyining 11-chi kuni roza tutsak ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Yoki Ashro kuni roza tutib, undan keyingi kun 11-chi kuni Muharram oyini roza tutsak ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, rozani bir kun tutmaymiz. Yoki o'sha Ashro kunidan avvalgi kun yoki keyingi kun yoki 3 kun avvalgi va keyingi kunni qo'shganda 3 kun roza tutsak, albatta Rasulimiz alayhissalomning aytgan so'zlariga, aytgan ishoratlariga amal qilgan bo'lar ekanmiz. Azizlar, mana shunday ulug' oyga kirib kelibmiz.
bu oyning faziletlerini qo'ldan boy berishimiz kerak emas. Bu oyda imkon qadar mana shu Rasulimiz alayhissalom buyurgan ishlarga ko'proq e'tiborimizni qaratib, xuddi Rasulimiz alayhissalom bu oyni qanday o'tkazganlaridek o'tkazsak, albatta yaxshilikka, faizga, barakaga va savoblarga, ajrlarga ega bo'lar ekanmiz. Keling azizlar, Muharram oyiga kirib kelibmiz. 1446 hijriy yilga kirib kelibmiz. Ushbu yilimiz yaxshi, yil davomida go'zal bo'lish uchun mana shu ishlarga, mana shu ishoratlarga, mana shu Rasulimiz alayhissalomning bergan ta'limotlarga amal qilishlikni o'zimizga bel bog'lab shior qilib olaylik. Mana bugundan boshlab ushbu kunga kirib keldik. Endi biz buni qo'ldan boy bermasdan, demak, Ashro kunini go'zal tarzda kutib olib, yaqinlarimizga kengchilik qilib, ro'zalarni tutib, go'zal tarzda ibodatda o'tkazaylik. Alloh taolo barchalarimizga ushbu kunlarni fayzli, barokatli qilsin. Barchalarimizni ushbu kunlardan unumli foydalanishligimizni Alloh taolo nasib ro'za aylasin. Qalblarimizda qanday niyatlarimiz bo'lsa, Alloh afzali bilan amalga oshirsin. Tutayotgan ro'zalarimizni, qilayotgan ibodatlarimizni Alloh taolo ixlos bilan amalga oshmoqligini o'zi nasib ro'za aylasin. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rohimin.